Assalomu alaykum. Aksiyaning qaysi sektor va sanoatga tegishli ekanligini yaxshi bilish, kompaniyaning asosiy faoliyat turini aniqlashda, tahlil qilishda va investitsiya portfelini diversifikatsiya qilishda muhim ahamiyatga ega. Masalan, Coca-Cola kompaniyasi birlamchi iste'mol sektorining salqin ichimliklar sanoatida, Uber esa texnologiya sektorining dasturiy ta'minot sanoatida faoliyat yuritadi. Bu videoda mana shunday tartibda aksiyalarni klassifikatsiyaga ajratish uchun qabul qilingan xalqaro sanoat taksonomiyalari haqida gaplashamiz. Sanoat klassifikatsiyasi uchun asosan ikkita standart ishlatiladi. Bular GICS, ya'ni xalqaro sanoat klassifikatsiya standarti va ICB, ya'ni sanoat klassifikatsiya benchmarki. Bu ikki klassifikatsiya xalqaro miqyosda birdek ishlatiladi va ular o'rtasida katta farq yo'q. Yagona farq iste'mol tovar va xizmatlari klassifikatsiyasida. Bunga video davomida alohida to'xtalib o'tamiz. Hozir GICS klassifikatsiyasini ko'rib chiqamiz. Bu standart Morgan Stanley va Standard & Poor's tashkilotlari tomonidan ishlab chiqilgan. U 11 sektorni o'z ichiga oladi va mana shu 11 sektor 24 ta sanoat guruhi, 68 ta sanoat va 158 ta subsanoatga bo'linib ketadi. Biz hozir 11 sektor va uning tarkibiga qanday kompaniyalar kirishi bilan birma-bir tanishib chiqamiz. Birinchi sektor energiya. Energiya sektoridagi kompaniyalar neft, gaz va yoqilg'i mahsulotlarini qidirish, ishlab chiqarish va qayta ishlash bilan shug'ullanadi. Chevron, ExxonMobil, Philips 66 kabi kompaniyalarni bunga misol qilib keltirish mumkin. Ikkinchi sektor materiallar. Bu sektordagi kompaniyalar kimyoviy moddalar, metal, po'lat, qazilma boyliklari va boshqa shu kabi mahsulotlar ishlab chiqaruvchi kompaniyalar hisoblanib, BHP Group, POSCO kabi kompaniyalar bu sektorda faoliyat yuritadi. Uchinchi sektor industrials deyiladi va bu sektordagi kompaniyalar qurilish va injenering xizmatlarini ko'rsatish, stanok va jihozlar ishlab chiqarish va transportirovka xizmatlarini ko'rsatish bilan shug'ullanadi. Shuningdek, ilmiy tadqiqot olib boruvchi va mehnat bozorida turli xizmatlarni ko'rsatuvchi kompaniyalar ham shu sektorning ichiga kiradi. Boeing, Honeywell, FedEx bu sektordagi kompaniyalarga misol bo'ladi. 4-chi sektor birlamchi iste'mol bo'lib, ingliz tilida consumer staples deyiladi. Bu sektorda faoliyat yurituvchi kompaniyalar oziq-ovqat, ichimlik, shaxsiy gigiyena kabi birlamchi ehtiyoj mahsulotlarini ishlab chiqaradi. Shuningdek, birlamchi iste'mol tovarlarini sotuvchi magazin va savdo markazlari ham bu sektor tarkibiga kiradi. Walmart, Colgate Palmolive, Coca-Cola kompaniyalari bunga misol bo'la oladi. Birlamchi iste'mol kompaniyalariga odatda iqtisodiy sikllar katta ta'sir ko'rsatmaydi. 5-chi sektor ikkilamchi iste'mol sektori bo'lib, ingliz tilida consumer discretionary deyiladi. Avtomobil, kiyim-kechak, dam olish, mehmonxona, restoran kabi faoliyat turlari bilan shug'ullanuvchi kompaniyalar bu sektordan joy olgan. Sektorning nomi aytib turganidek, iste'molchilar birlamchi ehtiyojini qondirib bo'lgandan keyin qolgan pulini bu sektor mahsulot va xizmatlari uchun sarflaydi. Shuning uchun ham bu sektor iqtisodiy sikllarga ta'sirchan hisoblanadi. Faoliyati bu sektorda bo'lgan kompaniyalarga Nike, GM, Starbucksni misol qilib keltirish mumkin. Biz hozir GICS klassifikatsiyasini ko'rib chiqyapmiz va video boshida aytilgan ICB klassifikatsiyasi va GICS o'rtasidagi farq shundaki, ICB'da 4-chi sektor iste'mol tovarlari va 5-chi sektor iste'mol xizmatlari hisoblanadi. Ya'ni ICB tovar yoki xizmat nuqtai nazaridan klassifikatsiyaga ajratadi. GICS bo'lsa, sektorning sikllarga ta'sirchanligiga ko'ra klassifikatsiyaga ajratadi. 6-chi sektor sog'liqni saqlash sektori. Bu sektor sog'liqni saqlash vositalari, uskunalar, dori-darmon ishlab chiqaruvchi kompaniyalar va sog'liqni saqlashga xizmat ko'rsatadigan, tadqiqot olib boradigan kompaniyalarni o'z ichiga oladi. Pfizer, Johnson & Johnson, Novartis kabi kompaniyalar bu sektorga kiradi. 7-chi sektor moliya bo'lib, u o'z ichiga moliyaviy xizmatlar ko'rsatuvchi barcha kompaniyalarni oladi. Banklar, sug'urta tashkilotlari, brokerlar, investitsiya fondlari shular jumlasidan. 8-chi sektor informatsion texnologiya. Bu sektor dasturiy ta'minot ishlab chiqaruvchi hamda
telefon, kompyuter, chip kabi turli texnologiya qurilmalari ishlab chiqaruvchi va xizmat ko'rsatuvchi kompaniyalarni o'z ichiga oladi. 9-chi sektor kommunikatsiya xizmatlari bo'lib, aloqa, ommaviy axborot vositalari va ko'ngilochar xizmatlar bilan shug'ullanuvchi kompaniyalar shu sektorga kiradi. Masalan, Netflix, Facebook va T-Mobile kabi kompaniyalar. 10-chi sektor kommunal xizmatlar. Bu sektorga elektr, gaz, suv uchun kommunal xizmatlar ko'rsatuvchi hamda elektr ishlab chiqaruvchi kompaniyalar kiritilgan. NextEra, Duke Energy kabi kompaniyalar bu sektorga kiruvchi kompaniyalarga misol bo'ladi. Va nihoyat oxirgi 11-chi sektor ko'chmas mulk. Bu sektorga ko'chmas mulk savdosi, ijarasi va investitsiyasi bilan shug'ullanuvchi kompaniyalar kiradi. American Tower Corporation va Prologis kompaniyalarini misol sifatida keltirish mumkin. Xalqaro sanoat klassifikatsiya standarti bo'yicha 11 ta sektorni ko'rib chiqdik. Odatda aksiya ma'lumotlari ichida kompaniya qaysi sektor va sanoatga kirishi ko'rsatiladi. Masalan, Pfizer aksiyasini tekshirsak, sektor va sanoat ko'rib turganingizdek yozib qo'yilgan. Qanday sektor va sanoatlar borligini yaxshi bilib olsangiz, bu sizga aksiyalarni tanlashda, tahlil qilishda va diversifikatsiyalashda yaxshi yordam beradi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling. Savollaringiz bo'lsa, kommentda yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun katta rahmat.